assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan ajoyib antiqa taom tayyorlaymiz. Bizga kartoshka 6 yo 7 dona, 30 gram sariyog' yoki slivchni margarin, chesnok, olivka yog'i, o'simlik yog'i bilan almashtirsa ham bo'ladi. Zira, qora murch, qizil qalampir, tuz kerak bo'ladi. Sariyog'ni eritib olamiz, ustiga tuz, zira, murch, qizil qalampir, chesnok 2 choy qoshiq olivka yog'ini solib aralashtiramiz. Endi esa kartoshkani kesish uchun bizga qoshiq kerak bo'ladi. Kartoshkani qoshiqni ustiga qo'yib kesib chiqamiz. Qolgan kartoshkalarni ham xuddi shu usulda kesib olamiz. Mana kartoshkalarimizni hammasini kesib bo'ldik. Endi shotka yordamida tayyorlab qo'ygan sousimizni kartoshkani ustiga, ichiga, orasiga surtib chiqamiz. Mana surtib bo'ldik, endi esa kartoshkalarni duxovkaga 180 gradusga 50-60 minut sal qizarguncha pishirib olamiz. Endi esa tovuq filesidan klar tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga 2 ta tovuq filesi, 2 ta tuxum sarig'i, ozroq zira, tuz, qizil qalampir, un va suxarik qalqon kerak bo'ladi. Tuxum sarig'iga qizil qalampir, zira, tuz solib yaxshilab aralashtirib olib qo'yamiz. Tovuq filesini ustiga pichoq yordamida tilib olamiz. Oxirgacha kesib yubormaslikka harakat qilinglar. Endi tovuq filesini unga yaxshilab bulab olamiz. Oralariga un sepamiz. Keyin esa tuxumni sarig'iga ikki tomonini yaxshilab botirib olamiz. Endi esa qalqonga bulab hamma tomoniga oralariga ham sepib chiqamiz. Tabaga o'rtacha alovda pishirib olamiz. Ikki tomonini ham almashtirib qavuramiz. Alov baland bo'lib ketmasin. Har tomonini 3-4 minutdan aylantirib pishirib olamiz. Mana kartoshkalarimiz ham pishib chiqdi. Bu taom juda mazali va chiroyli ko'rinishga ega. Mana ichlarini ham kesib ko'rsatdim. Pishgan, qurib qolmagan, juda sochni chiqadi. Bu taomni qilib ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Agar videorolikimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga a'zo bo'ling. Kelgusi sonda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.